Mana aziz obunachilar, mana bu Ilhom akam qo'rasida lochin, qo'chqor. Kallani qaranglar, kalla nima deyapti? Titanik o'g'li. Mashalloh. Mana garbamiz. Mashalloh. Like bosinglar. Bobom. Hocam bu labını katta bu tekst olsa. Ilhom akam qo'rasidan lochin. Otasidan baland, otasidan. Lochin. Titanik o'g'li. Mashalloh. Kastaga qarang, hozirgi kasta. Assalomu alaykum akalar. Yosh tomoshaga keldik. Lochin qalay bo'libdi, hozir aka? Barakasini bersin uka. Zo'r. Mashalloh. Alloh jamoa. Lochin. Aka. Assalomu alaykum. Mahmud aka, Husan aka. Maşallah. Havas qilganday bo'libdi o'zi. Buni onasi. Ana bilan bitta bo'ladi. Boshqa u. Buni onasi qudada. Qo'shlarga baho beringlar, bu butun amalni boqsa bo'ladimi? Sen bo'ladimi? O'sha 13 yoshli bolaga o'xshab qoldi. Shu bola man bo'lib qoling oldida. Mana kalla. Shu yerda yosharyapti ekanman, yaxshi. Xursandman. Mana kalla. Mashalloh.